Hammaga assalomu alaykum. Кто там o'zi uchun arzonroq variant qidirgan edi? Tashkilotni bilsalaringiz kerak, qibray. Xullas, mana shu yerda Argin degan ko'cha bor ekan. Yangi yo'l mahallasi, adashmasam. 6 sotixli yer hisobida sotilyapti-da. Buzib qurasiz. 6 sotix 17 ga 35. 17 ширина, глубина si 35 metr. Narxi 14 mingdan. Zo'r narxdan. Qarang, qo'shni quryapti. Narigi tomdan ko'ryapsiz, такой, такой. И orqada ham bahaybat narsani qurishyapti. Xullas, 14 mingdan срочный pul kerak deyaptilar. Прям срочный, срочный. Kim qidirgan edi o'zi uchun? Mana shunaqa variant. Kelinglar. Joy zo'r, tinchgina joyda, dacha qilib qo'ysa ham bo'ladi. В принципе, shahardan, TTZdan bo'lsa bir 10 kilometr. Lokatsiyalari bor. Xohlasangiz lokatsiyani tashlayman, kelasiz, ko'rasiz, ma'qul bo'lsa egalarini chaqiramiz, сразу baraka qilib yuboramiz. Pul juda ham горит deyaptilar. 14 mingdan qo'yilyapti. Если yana gaplashaveramiz. Yoqqan bo'lsa bitta layk, mana bu qidirgan aka uka брат laringizga uzatib qo'yinglar, ссылка larni tashlanglar, kelsin, ko'rsin, uyli bo'lib qolsin. Mana bu bor chiqar jigarlaringiz, mana bu uyli bo'laman degan. O'shalarga tashlanglar, 14 mingdan zo'r narx lekin. Ikkita ham qurib yuborsa bo'ladi при желании. Gaz.